Xo'p, juma kuni reanimatsiyaga tushgansiz. Reanimatsiyada o'zingiz hushingiz bilan tushganmisiz yo hushsiz bo'lganmisiz? Men hushsiz bo'lmaganman. Hushingizda bo'lgan o'zingiz bilasizmi? O'zimni bilaman, faqat yurolmayman. Jon yo'q, kallamni ko'tarolmayman. Yurolmaysiz, kallan ko'tarolmaysiz. Ovqatlanishingiz yaxshi emas. Kallam qimirlatsam qayt qilaman. Qayt qilasiz. Shitib keluvdim-da. Sizda reanimatsiyada neopatoylar ko'rdimi? Edim borku dejurnalar. Ko'rdi. Nima tashxis qo'ydi sizga? Shu qon yetib bormaslikdan miyaga kislorod yetishmay qolish. Shuning uchun ming aytaman. Videoda ham hamma kasallarga qon kam emas, qon tarkibida gemoglobin degan narsa bor-a. Shu kam. Gemoglobin kam. Gemoglobinning vazifasi o'sha ovqat yeysizmi, nafas olasizmi, hamma narsani tashish. Vazifasi kislorodni ham tashiydi, ovqatni ham tashiydi. O'sha uchun gemoglobinni ko'tarish uchun faqat ukollarni ish bitmaydi. Uyda ham tabiiy yo'llarni ko'tarish kerak, tabiiy yo'llar bilan. Tushunyapsizmi? O'sha mayizga ishni обязательно mayizni o'sha yana qaytaraman. Mayizni olasiz. Ozgina mayiz. Qayda turasiz? Qaychildi. Bu taraf mayiz purushlar-ku, sizda mayiz muammo emas-ku. Qaychildi turaman. Qaychilingiz qayeri? Ushtxonga qarang. Ushtxon. Ushtxonda mayiz muammo emas-da, qisqasi. Mayiz hech yerda muammo emas. Navot bilan mayizni yaxshilab yarim soat qaynatasiz. Suvi qip-qizil bo'ladi, xuddi kompotdek. Sovutib qo'yasiz, har kuni ertalab qo'yib qo'ying stol ustiga. Och qoringa iching 1 stakandan har kuni ertalab. Faqat mayiz bilan Navotni. Sahringiz yo'qmi? Yo'q. Ana shuni 1 oy ichasiz, gemoglobinni o'lchatasiz, juvoy ko'tariladi. U siz aytgan qon ko'paytiruvchi plazma haqiqatdan ko'taradi vaqtinchalik-da. Dalnishni uyda olib ketish o'ziga bog'liq. Paka boshmangiz yaxshi lekin. Yo'q, yaxshi deyapti, faqat kislorod yetishmaslikdan. Boshlaymiz, ko'ramiz. Mayli.